Assalomu alaykum hurmatli televizor ko'ruvchilar. Dunya Uyg'ur Qurultiyi tor televiziyasi kündəlik xəvərlər proqrammisiga xoş gəldinglar. Mən Hidayət Musacan. Bugün 3-cü ayının 11-ci günü payshanba. Hammalarning mushu vaqti xayrlik bo'lsin. Aziz ko'ruvchilar, tövəndə diqqətinizlər bugünkü xəvərlər proqrammimizning təfsilatida bo'lsin. Xitoy hukumatining bir qo'lliq o'rinlashtirishi bilan Sharq Turkistondagi ba'zi atalmish da'vogarlar Xitoyning Uyg'urlarga yurgizgan irqiy qirg'inchiligini va boshqa jinoiy qilmishlarini xalqaroga oshkorlashda halqiliq rol o'ynab kelgan germaniyalik Uyg'urshunos Amerikadagi kommunizm qurbonlari xotira fondining tadqiqotchisi Adrian Ziniz apandini sudga beradiganligini jakarladi. Xitoyning boshqarishidagi Tangritog' to'rining 8-mart xabar qilishicha ismi ma'lum bo'lmagan bu atalmish da'vogarlar Adrian Ziniz ustidan sungan arznomasida Adrian Ziniz Shinjongdagi osonliq millatlar majburiy emgakka selinayotidi degandek o'sak so'zlarni tarqitib, ba'zi davlat shirkatlarining obro'yini tushirib iqtisodiy jihatdan og'ir ziyonga uchratdi. Onun e'lon qilgan yolg'on dokladlari sababidan ba'zi davlatlar Shinjongdan paxta va paxta mahsulotlarini sotib olishni azaytdi yoki butunlay to'xtatdi. Bu sababdan Shinjongdagi ba'zi paxta mahsulotlarini ishlab chiqarish korxonalari og'ir ziyonga uchradi. Shunga Adrian Ziniz ustidan Shinjongdagi yerlik sudga arz sunamiz. Adrian Ziniz Shinjongdagi korxonalarni iqtisodiy ziyonga uchratganligi uchun kechirim so'rashi va to'lam to'lishi kerak deyilgan bo'lib, ammo qaysi sudga arz sunganligi va atalmish da'vogarlarning kimlar ekanligi bayon qilinmagan. Xitoy Tashqi ishlar ministrligi bayonotchisi Joli Jianmo Adrian Ziniz ustidan arznoma suniladiganligi e'lon qilingan 8-mart kuni axborot e'lon qilish yig'inida so'z qilib, chet ellardagi ba'zi siyosiy yo'llar Adrian Zinizning yolg'on so'zlariga ishonish yo'lini tanlab oldi deb bildirladi. Dunya Uyg'ur Qurultiyining raisi Dolqun Aysa apandim bu munosabat bilan istansimizga qilgan so'zida jasur, vijdonli va adolatparvar tadqiqotchi Adrian Ziniz apandiga bo'lgan cheksiz minnatdorligini va sevgisini qayta ifoda qilish bilan birga, bu hodisaning Uyg'ur majburiy emgaki sababli Amerika boshchiligidagi g'arb demokratik ellarining Xitoyga yurgizayotgan embargolarining o'z kuchini ko'rsatayotganligining va Xitoy hokimiyatining buningdan qattiq aloqsodilikka tushganligining ro'shan ifodasi ekanligini. Shunga Xitoyning xalqimizga yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligini to'sib qilish uchun chet ellardagi barliq Uyg'ur qarindoshlarimizning Xitoyga qarshi elib berayotgan kurashlarini yanada zo'r fidokorlik bilan kuchlantirishi lozimligini ta'kidladi. Xitoy hukumati xeylidan beri Adrian Ziniz apandimni eng asosli hujum nishonlarining biri qilib kelgan va Sharq Turkistondami uni kurash qilish to'lqini qo'zg'agan edi. Xitoy Adrian Zinizni sudga beradiganligini e'lon qilgan dal 8-mart kuni Amerikadagi New Life strategiya va siyosat instituti cho'ng hajmlik doklad e'lon qilib, Xitoyning Sharq Turkistonda Birlashgan Davlatlar Tashkiloti irqiy qirg'inchilik ahdnomasining barliq moddalariga xiloflik qilganligi, Xitoyning Uyg'urlarga irqiy qirg'inchilik yurgizayotganligida ishonchli dalil isbot borligini jakarlagan. Bu dokladni dunyoning kishilik huquq, urush jinoyati va xalqaro qonun sohasidagi 50 dan ortiq nopuzli mutaxassis tayyorlagan bo'lib, uni tayyorlashga Adrian Ziniz qatnashgan edi. Adrian Ziniz apandi bu munosabat bilan chet el matbuotlariga qilgan so'zida mundaq deb ko'rsatdi. Xitoyning sudga beramiz deganlardan bek bearam bo'lib ketmadim. Xitoy hukumati tahdid va qo'rqitishning har xil choralarini ishga solayotdi. Ular dalillarga hujum qilolmaydi, chunki dalillar ularga qarshi. Hozircha ularning sudga beramiz deganlarga pisat qilmayapman. Qandoq bo'lishiga qarayman. Ular o'tgan qaytimi sudga beramiz deb tahdid solgan. Biroq hech qanday ish bo'lmadi. Biz xizmatimizni yaxshi qilib, qandoq ishlarni bo'lishiga qaraymiz. Hozircha men sudga beramiz deganlardan bek bearam bo'lib ketmadim. Men 10 yildan buyon Xitoyga oyoq besib boqmadim. Yaqin mezgilda Xitoyga berish niyatim yo'q. Adrian Zinizning aytishicha, uni sudga arz qilish to'g'risidagi bu xabarning eng qiziqarli tarafi embargoning o'z kuchini ko'rsatayotganligida ekan. Adrian Ziniz bu embargoning ta'siri bo'layotganligi va buning ijobiy signal ekanligini bildirdi. U mundaq deydi: "Aniqki bu arzini xalqaroda ilib berishi mushkul. Shunga bu balkim simvollik bir tahdid bo'lishi mumkin. Biroq bu Xitoy davlatining Shinjong masalasida bir bulonga qapsilib qolganligini ko'rsatadi." Sudga arz qilish to'g'risidagi bu xabarning eng qiziqarli tarafi embargoning zo'r iqtisodiy ziyonga uchratganligini e'tirof qilishi. Shuningdek, g'arb shirkatlarining mol manbasini Shinjong ta'minot zanjiridan boshqa yoqqa yo'tkaganligida. Meningcha, albatta iqtisodiy ta'siri intayin muhim. Bu nurg'un jihatlarda, xususan iqtisodiy ta'sir, Shinjongdagi shirkatlarning bostirishni qo'llab, sodini davomlashtira olmaydiganligi jihatlarda yaxshi bir signal. Sharq Turkiston xalqining so'yimlik do'sti Adrian Ziniz Xitoyning hukumat hujjatlariga asosan Xitoyning 2017-yildan beri millionlagan Uyg'ur va rayondagi boshqa Turkiya asalliq millatlarni jazo lagerlariga qamaganligi, majburiy emgakka solganligi, Uyg'ur oilalarini vayron qilganligi, Uyg'ur ayollarini tug'mas qilib, Uyg'ur nopusining zo'r ko'lamlik ozayib ketishini keltirib chiqarganligiga oid xalqaroda zo'r g'ulg'uli qo'zg'agan dokladlarni e'lon qilgan. U tayyorlagan bu dokladlar ba'zi davlatlarning Xitoyning harakatini irqiy qirg'inchilik deb e'tirof qilishida muhim rol o'ynagan edi.
10 mart Dunyanın hər qaysı əllərdəki Tibetliklər 1959 yılı 3 ayının 10 günü Tibetdə Kommunist Xitayının təcavüzünə qarşı götürülən qo'zg'olonning 62 yilligini keng ko'lamda xotirlagan va ba'zi əllərdəki xotirlash faoliyatlarga Uyg'urlarni ishtirok qilib, o'zlarining Tibet xalqiga bo'lgan qo'llashini ifoda qilgan edi. Bu munosabat bilan 10 mart kuni Dunya Uyg'ur Qurultiyi maxsus bayonot e'lon qilib, Sharq Turkiston xalqining Tibet xalqi bilan mustabid kommunist Xitoy hokimiyatiga qarshi doimo bir safda turadiganligini ta'kidladi. Qurultayning bayonotida mundaq deyilgan: 10 mart Tibet xalqi uchun zulmatlik bir kun. Chunki bu kuni Xitoy Kompartiyasi ularning vatanini besib olgan. 1959 yili minglagan, 10 minglagan Tibet xalqi Lhasada Xitoyning zolim hukumatiga qarshi namoyish qilganda Xitoy askarlari tarafidan qirg'in qilingan. Bu tarixiy voqea Xitoy hukumatining Tibet xalqini texmo yovuzlarcha bostirdiganligining dastlabki misoli bo'lib qolgan. Navbatda bu xil bostirish taraqqiy qilib, Tibet xalqiga madaniyat qirg'inchiligi yurgizilmoqda. Bu bayonotda yana Uyg'urlarning Tibetlar bilan o'xshash qismatga yo'liqqan millat ekanligi ta'kidlanib, mundaq deyilgan: Bugun Tibetlar bilan Uyg'urlar Xitoyning irqiy qirg'inchilik tusini olgan zo'ravonlik siyosati ostida yashamoqda. Yaqinqi yillardan beri biz Xitoy hukumatining o'z taktikasini o'zgartib, Uyg'urlar va Tibetlarni osmolasiya qilib, ularni qayta yaratishga urinayotganligiga shohid bo'layotamiz. Xitoy bizning tilimiz, dinimiz va madaniyatimizni tamoman yo'qotish qasdida yosh avlodlarimizga zaharli qo'lini sundi. Atalmış qo'shtillik ma'arifdan tadrijiy holda Xitoy tili ma'arifiga o'tib, Uyg'ur tili bilan Tibet tilini darslik kitoblardan tamoman chiqarib tashladi. Xitoy yana Uyg'ur va Tibet rayonidagi yezi amgak kuchlarini turkumlab Xitoy rayonlariga yetkazdi. Bayonotning oxirida Dunya Uyg'ur Qurultiyining Tibet xalqi bilan bu xotira kunidala emas, har kuni har doim Xitoyga qarshi bir safda turadiganligi, kishilik huquq va erkinlikni qo'lga keltirish uchun birlikda kurash qiladiganligi bildirilgan. Sharq Turkistondagi majburiy emgak va uningga sherik bo'layotganlar masalasining eng yangi taraqqiyotiga qarab chiqish uchun Amerika Xalqaro diniy erkinlik komiteti 10 mart kuni maxsus guvohlik berish yig'ini chaqirdi. Yig'inda oldi bilan Amerika Xalqaro diniy erkinlik komitetining raisi Gail Manchin xonim so'z elib, Sharq Turkistondagi majburiy emgakning hamda Uyg'ur jamiyatining umumiy ahvoli haqida qisqacha tushuncha berib o'tdi. Orqadan muavin rais Tony Perkins apandi so'z elib, Amerika hukumatining Sharq Turkistondagi zulm va irqiy qirg'inchilik hodisiga ko'ngil bo'layotganligini alohida ta'kidlab, navbatda Amerikaning Yevropa va Osiyodagi ittifoqdoshlarini erkinlik, demokratiya va diniy e'tiqod erkinligini savdo munosabatlaridan a'lo o'ringa qo'ymaslikqa, texmi muhimi Xitoy bilan bo'lgan savdo munosabati orqali Sharq Turkistondagi qirg'inchilik jinoyatlariga sherik bo'lib qolmaslikqa da'vat qilayotganligini, chunki Uyg'urlar o'zlarining e'tiqodi sababli bu qirg'inchilikka giribtor bo'layotganligini so'zlab kelib, o'zlarining har qachon ezilgan xalqning ovozi bo'ladiganligini bildirdi. Amerika Xalqaro diniy erkinlik komiteti komissarlaridan Nuri Turkal apandi yig'inda qilgan so'zida, Amerika savdo ministrligi Sharq Turkistondagi majburiy emgakka chetishlik muassasalarni e'lon qilgandan keyin bir qism Amerika shirkatlarining bu masalaga astoydil muomala qilayotganligini, ammo yana xeyli ko'p sondagi g'arb shirkatlarining yanada bu xil savdo aloqasini davom qilayotganligini, ularning bu vaqtda so'z bo'lganda biz uchinchi taraf orqali bu savdoni davom qilyapmiz deb o'zlarini oqlayotganligini, ammo buning bilan majburiy emgakdan xoli bo'lishga kepillik qilish mumkin emasligini, navbatda Amerika hukumati bu masalani man'iy qilayotganda har qaysi savdo shirkatlarining bu chaqiriqqa agishi lozimligini so'zlab o'tdi. Yig'inga alohida taklif qilingan shohidlardan Uyg'ur kishilik huquq qurilishi tashkilotining xodimi Louisa Girov, ishchilar huquqlari birlashmasining raisi Scott Nova, Kommunizm qurbonlari xotira fondining oliy tadqiqotchisi Dr. Adrian Zines, Maras fondining oliy tadqiqotchisi Olivia Inas qatorliqlar qilgan so'zlarida Uyg'ur majburiy emgaki masalasiga qarata Biden hukumatidan kutadigan talablari haqida to'xtalib, hozirgidek Uyg'urlarni majburiy emgakka selish borgan sari avish elayotganda, Amerika hukumati oz deganda Sharq Turkistonda ishlab chiqarilayotgan barliq mahsulotlarni majburiy emgak bilan bog'lanishligiga bor deb qiyos qilgan asosda ish ko'rish, 2 yillik muddat ichida Sharq Turkistondagi majburiy emgak bilan chetishliqqa bo'lgan shirkatlarga hamda bu xil majburiy emgakni ijro qilgan shaxslarga jazo berish, ommaviy tushunchani oshirib, kishilarning majburiy emgakka bo'lgan qarshida bo'sish hosil qilish qatorliq 5 turlik ishini qila oladiganligini alohida ta'kidladi. Ma'lum bo'lishicha, bu xildagi yig'inlarning dokladlari Amerika hukumatiga yo'llanadigan bo'lib, ularning tashqi siyosat va boshqa tegishli qarorlarni elishida muhim asos bo'ladi ekan. Dunya Uyg'ur Qurultiyining oliy maslahatchisi Hamidxon Ko'kturk
Qurultay Nəşriyyat Mərkəzinin müdiri Abdücelil Turan, Qurultay Dini İşlər Komitetinin müdiri Doktor Alimcan Buğda və Türkiyədəki Dunya Uyghur Qurultiyi vəqfisinin rəisi Abdurşid Abdülhamidlərdən tərkib tapqan Qurultay heyəti 9 mart günü Türkiyədəki iyi, yəni Yaxşı partiyasının İstanbul şöbəsini ziyaret qılıb, məzkur partiyanın Uyğurlar məsələsində göstərib gələn izchil tirishchanligiga alohida minnatdorlik bildirish bilan birga, Qurultay rəisi Dolqun Aysa əpəndimning nomidan iyi partiyası İstanbul şöbəsinin rəisi Sadiq Buğra Qavuncu əpəndiga təşəkkür boyumu təqdim qildi. Türkiyədəki iyi, yəni Yaxşı partiyası bo'lsa Türkiyə parlamentida yer olgan eng asosli o'qituvchi partiyalarning biri bo'lib, mazkur partiyaning raisi Meral Aqshanar xonim va bu partiyaga mansub parlament a'zolari hozirga qadar Türkiyə parlamentida ko'p qitim Uyg'ur masalasini o'ttirg'a qo'ygan va bu yil 3 mart kuni bu partiya Türkiyə parlamentiga Xitoyning Uyg'urlarga yurgizayotgan qilmishlarini xuddi Kanada va Gollandiya parlamentlariga o'xshash rasmiy yo'sinda irqiy qirg'inchilik deb qabul qilish haqida qaror loyihasi sungan. Gerçi bu qaror loyihasi hokimiyat beshidagi Adolat va Taraqqiyot partiyasi bilan uning sodiq qo'llovchisi Turkiya Millatchi Harakat partiyasining o'rtaq qarshi turishi bilan rad qilingan bo'lsa-mu, ammo bu taklif loyihasining sunilishi chet ellardagi, bo'libmi Turkiyadagi Uyg'urlarni cheksiz mamnun qilgan edi. İyi partiyasi İstanbul şöbesimi hozirga qadar Uyg'urlar tarafidan İstanbulda Xitoyga qarshi uyushtirilgan butun norozilik harakatlariga aktivlik bilan ovoz qo'shib kelmoqda. Fransiya agentligining 10 mart xabar qilishicha Amerika prezidenti Joe Biden 12 mart kuni tunji qitim Avstraliya, Hindiston va Yaponiya rahbarlari bilan internet orqali ko'rishib, Xitoyga qarshi 4 davlat ittifoqi qurishni muzokara qildi ekan. Bu Joe Bidenning tunji qitim davlat boshliqlari yig'ini o'tkazishi hisoblanadi ekan. Aqsaray axborot ishlari kotibining bildirishicha, prezident Bidenning bu yig'inni o'tkazishi Amerika Hindiy Tinch okean rayoni hamkorligini kuchaytirishga nihoyat ko'ngil biladiganligini tushuntirdi ekan. Mazkur 4 davlat suhbati Amerika bilan Xitoyning savdo va davlat bexatarligi munosabati jiddiylashib berayotgan vaqtga to'g'ri kelgan. Avstraliya bosh ministri Scott Morrison bu 4 davlat ittifoqining Hindiy Tinch okean rayonida Xitoydan mustaqil bo'lgan bir savdo va bexatarlik balvig'i shakllantiradiganligini bildirgan. Hindiston bilan Yaponiya tarafmi 4 davlat ittifoqining erkin va ichivitilgan savdo muhiti barpo qiladiganligini bildirgan. Xabarda aytilishicha, Xitoy hukumatı o'zining orqa hovlisida shakllanish oldida turgan bu xalqaro ittifoqdan bearam bo'lib, 4 davlat cho'qim tinchlik va taraqqiyot, o'rtaq hamkorlik va o'rtaq manfaatlanish yo'linishiga qarab menishi kerak deb ogohlantirish bergan. Analizchilar Yevropa davlatlarida Uyg'urlar masalasida Amerikaning yo'liga agishadiganligini, Gollandiya parlamenti tarafidan ilingan Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi qarorining buning jonliq bir o'rniki ekanligini bayon qilishmoqda. Amerika bilan Kanada Xitoyning Uyg'urlarga yurgizib kelayotgan jinoyatini irqiy qirg'inchilik deb atagandan keyin, Yevropa ittifoqidan Gollandiya Xitoyning bu jinoyatini irqiy qirg'inchilik deb qabul qildi. Orqadan Angliyaning bu sababga qo'shilishi mumkinligi siyosiy kuzatuvchilar tarafidan taxmin qilinmoqda. O'tgan yilning oxirida Yevropa ittifoqi bilan Xitoyning mablag' selish kelishimi prinsip jihatdan ma'qullangan bo'lsa-mu, bu kelishim demokratik allar va kishilik huquq tashkilotlarining andisini qo'zg'agan edi. Biden hukumati 3 fevral yangi tashqi siyosat planini rasmiy e'lon qilib, Yevropadagi ittifoqdoshlari bilan hamkorlashib Xitoyga taqobil turadiganligini o'ttirg'a qo'ydi. Yaqinda Wall Street Journal'da e'lon qilingan bir maqolada ko'rsatilishicha, Yevropa ittifoqi Xitoyning bag'ansiri kuchayotgan rayon tahdididan ansirayotgan bo'lib, Yevropa ittifoqidagi Ruminiya, Kroatiya, Litva qatorliq davlatlar Xitoyning iqtisodiy kengaymachiligini to'sishga boshlagan va bu jihatda Amerika bilan o'xshash maydonda turishga hamda Amerikaning Xitoyga qarshi tashabbus qilayotgan iqtisodiy siyosatiga moyil bo'lishga boshlagan. Bu davlatlar Xitoy davlat korxonalarining mablag' chaqirish turlarini bekor qilgan yoki tadbir qo'llanib, Xitoy korxonalarining bu davlatga mablag' selishini cheklagan. Polsha hukumatı birinchi bo'lib Yevropa ittifoqi bilan Xitoyning mablag' selish kelishimiga qarshi chiqqan. Dunya Uyg'ur Qurultiyi tadqiqot markazining uyushtirishi bilan 19 mart kuni No'ruz haqida ilmiy muhokama yig'ini o'tkazildi. Dunya Uyg'ur Qurultiyi tadqiqot markazining raisi Anvar Ahmad apandining bevosita riyosatchiligida o'tkaziladigan bu qitimqi to'r muhokama yig'inida Uyg'ur tadqiqotchilaridan doktor Olimjon Inoyat, doktor Hoji Qutlug' Qodiriy va doktor Olimjon Buğda apandilar No'ruz bayramining borliqqa kelish jarayoni, Uyg'urlarning No'ruz o'tkazish tarixi va uning konkret alohidaliklari, shundaqla Uyg'ur madaniyat san'atining Uyg'urlarni va Uyg'ur davosini xalqaro tonutishda o'ynab kelgan tarixiy roli haqida o'zlarining ilmiy qarashlarini o'ttirg'a qo'yib o'tdi. 19 mart kuni Berlin vaqti soat 17 da, İstanbul vaqti soat 19 da o'tkaziladigan mazkur muhokama yig'inining amaliy ahvolini Dunya Uyg'ur Qurultiyining YouTube sahifasi orqali naq maydondan bevosita ko'ra olasiz. Bu ahamiyatli va mo'l mazmunli suhbatni qochirmang. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, yuqorida Dunya Uyg'ur Qurultiyi to'r televiziyasi kündilik xəvərlər pirugrammısida diqqətinizə sunduq. Keyingi qitimliq pirugrammimizda ko'rishaylik. Ko'rishgacha omon bo'lgaysizlar. Xayr xo'sh.